Yo, hammaga assalomu alaykum, bolalar. Sizlar bilan Rayder. Bugungi videomizda Bulldropni open case qilamiz, bolalar. Balansimizda ko'rayotganlaridek 640 ta coin bor, bolalar. Shuni maksimalniy 10 minut, 10 minut ichida balansimizni qanchagacha ko'tara olamiz, sizlar bilan video davomida ko'rishinglar mumkin, bolalar. Albatta, kimga promokodlar kerak bo'lsa, bolalar, tekinga Bulldrop uchun Telegram kanalimga o'tishinglarni maslahat beraman, bolalar. Mana bu yoqda 35 lik keysga promokod tashlaganman olishga, bu yoqda 19 lik keysga olishga. Mana bitta obunachimiz 19 lik keysda mana shu 131 bir coin narsa tushirib olgan. Ko'ryapsizlar, bolalar, tekinga просто 63 olib chiqib ketgan shu obunachimiz. Tekinga просто. Sizlar ham o'tib olinglar Telegram kanalimga. Telegram kanalim ссылка si profilda turibdi yoki kommentariyada qoldiraman, bolalar. Sizlar ham promokodlar olib, UC chiqarib ketishinglar mumkin, bolalar. Telegram kanalimni yoki поиск ga kirib, shuni tersanglar, Telegram kanalim chiqib keladi, bolalar. Undan tashqari kecha ham 99 lik keys tashlaganman, просто aktiv bo'lmaganlaring uchun ko'pchilik ololmagan, bir kishi olgan, o'shanda ham aktiv bo'lgan ekan obunachimiz, o'shanda 99 talik keys просто tekinga olgan, bolalar. 99 talik keysdan нормальный narsa tushib qolishi ehtimoli katta bo'ladi, bolalar. O'shaning uchun sizlar ham Telegram kanalga o'tib olinglar, bolalar. Bunda Sabirga 5 ta tikib qo'ygandim, shuni o'ynab yuboramiz. Aha. Так, unda endi men oxirgi qo'ygan videomda kommentiga kiramiz. Qanaqangi keyslar aytilgan ekan, shularni ochib ko'rishga maksimalniy harakat qilamiz, bolalar. От души rahmat, bolalar. Laykda 65 ta, 654 ta odam, hammaga rahmat, bolalar. Aktiv uchun чётко ketyapti aktivimiz, bolalar. 99 talik oching, ikkita kichik harf bilan. Okey. Go, bular Gaz Rider top narxi. От души rahmat, jigarim. Oldinga 44 baqirmay. Да, baqiruvdim, so'kinuvdim jigarlarni. 249 talik любой keysdan Odiljonov siyla deb oching. Хорошо. Так, 99 keysdan ikkitalik kichik harf. Дай mana shu первоначальная настройка dan ochib ko'ramiz, bolalar. Kichik harf bilan ovoz o'chirilgan, хорошо. Ovozni yoqib open case qilsam, bolalar, баг bo'lib ovozim videoda sekin kelyapti yoki oldin kelyapti, shunaqa ko't bo'lyapti. O'shaning uchun ovozni o'chirib ochyapman, bolalar. 136 ta. Bizga minus berdi, bolalar. Ay jalab. Endi 249 lik keys ochamiz. Любой 249 deganlar ekan, ну Standoffda bitta 249 bor, xolos. Любой joyda ham, menimcha, adashmasam, bitta 249 lik keys bor, xolos. U ham bo'lsa mana bu Райский остров degan keys. Odiljonov kod, mana ochyapman. Aytganinglar ochyapman, bolalar, maksimalniy. A, kattaga xitr-pitr. Mana Odiljonov kod deb ochuvdim, mana shu narsa tushdi, yaxshi. 90. Endi Standoffdagi Training Outside'dan 3 ta bittadan kichik harf omad 99 bilan oching, bitta yuqori harf bilan. Хорошо. Training Outside 99. 3 ta kichik harf bilan bittadan oching deganlar ekan. Bo'ldi, ochamiz. Mana. Qani, bu ham berib qolsa yaxshi beradi lekin, bolalar. Yaxshi beradi. Agar bersa-da. Bermasa xuy beradi buni. Mana shunaqangi musor narsa beradi bu xuy satrak. Satrak beradimi? Voy bala. Satrak bersa bo'lardi, заебал. 120 yo naqi bermaysan satrak. Starterga 100 окуп. Нормальный. Sotamiz buni P90da. Satrag'i berganda ham bola zo'r bo'lardi-yu, bola. Kattaga qancha narsalar beryapti faqat bola. Satrak xuy beradi, bola. Ну, окуп bo'lsa ham нормальный bola. 414 ta, bolalar, 200 ta coin oqizdik lekin. Endi bitta dublon yuqori ochamiz. Yuqori harf xuy beradi lekin. Ну mayli. Obunachimiz aytganicha ochyapman. Lekin katta-katta keyslarda xuy ochaman yuqori harfda, bola. Bu musor keyslar 12 bergan, 11 ekan, 11, 11. Nechi foiz bo'lib ketadi yuqori olib qo'ysa? Enangni sikay. Voy buyini ami, ko'tarib гандон. Нахуй qarab ochish kerak-da bolalar. Максимальный sizlar ham keysni, masalan, kichik hap, yuqori hap, o'rta hap qilganinglarda pastdagi narsalarga qaranglar bolalar. Qancha bo'ladi foizi. Yuqori hap ochishlarni почти men umuman maslahat bermayman. Yuqori hap xuy beradi. Chunki men necha marta sinab ko'rganman uni. Tashon narsa tushadi. 600 ta edi balans, вообще oqdik. Qarang unda tik-tak ochamiz. Tik-tak. O'rta hapda bosaveramiz gaz, давай 200 ta coinga. Agar plyus bermasa, пропуск bilan ochaveramiz. 200 ta coinga ochyapman, harrab plyus, voy ебать нахуй. Это пиздец. Пропуск bilan 200 taga. Qo'taq narsa beradi. Ye, ammangni amiga kerak. Voy jalab. 115 qoldi. Ye, 115. 600 edi balans, 600. Ye, inangni amiga harom 99 talik keysdan kattaroq odammiz максимальный bilan. Ha, amniga mayli bilan. Bildiribman, video olmasang bila balansingni ko'tarib beraman deganda. Frezi ham sikaveradi. Hattoki mana bundaqangi гандон keysam, turli keysam bir dona ham plyus bermayapti bola, ko'rganinglardek. Qancha keys ochgan bo'lsa, bir dona ham plyus bermadi bola. Ko'rgan bo'lsanglar. Bu harib bo'ldi, harib. Блядь, заебал бля. 600 ta coin, заебал bilan. Kayfga чётко open case qilaman desam, bilan ko't qoldi. Похуй bolalar, похуй. Promokodlar kerak bo'lsa bolalar, Telegram kanalimga o'tish esinglardan chiqmasin bolalar. Kuniga promokodlar tashlayman bolalar. Sizlar ham olib, agarda omadinglar kelsa agar UC chiqarib ketishinglar mumkin bolalar. O'shaning uchun albatta Telegram kanalimizga profilimdagi ссылка orqali o'tsanglar bo'ladi bolalar. Ko'ryapsizlar, bu haromni пиздюкса ham minusga tiqaveradi. Mayli, 7 dagi bir pastda ochaman desam ham oshmagan bo'ladi. Да. Katta yomon syomga, syomga degan keys ochib ko'raylik. Frezi заебал qilding. Basharangga блядь. Buni harflardan bilan, mana shunaqangi harflardan bilan qo'toqlab beradi bular. Qayerda yo'q гандон narsa. Ya shuni satrang bermaysanmi jalab 100 yu. Eh, 36. Bu akiralardan ber, akira 12, 12, 13, 14, 15lardan ber. Qayerda yo блядь, эпический narsa berib, блядь, minus beravermay, блядь. Легендарка ham berib turish kerak-da ora-orada. Otdimi заебал mana. Voy bilan. Yana 200 ga Mana qaranglar bolalar, Telegram kanalimga o'tsanglar, mana Bulldropga kirish osonda. Ссылка ni bossanglar ham bo'ldi, Bulldropga kirib ketadi bolalar. Google'ga kirib yozib o'tirib нахуй kerak. Meni Telegram kanalimda hamma narsa oson bolalar. Bu past yetti qila olamanmikan meni? Блядь. Yomon oqtiga bolalar, ko'rdilaringmi? Пиздец. O'zi aytuvdim men, блядь. Блядь, чё-то yuqori xatda ochaymikan a? Yuqori xatda beramikan a plyusi? Qani? Ey jallab. O'ch, o'ch, ovoz o'ch. O'ch, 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 o'ch. Oh, 37. 3 ta plyus berdi, 3 ta. Minus 3 minus shunda ham. Bu harri bir liniyasilar bergan, qaranglarmi? U ana, ko'rdilarmi bolalar? Shu boshida kelmabdi kallaga bilan yuqori xatda ochish bilan. Dublonni ochuvdim bilan ko't berdi, baribir ko'rgan bo'lsanglar. Dublon 12 berdi, harri. Yuqori xat yaxshi beryapti. Juda minusdan ko'ra. O'rta xatda ham пиздец minus berib turuvdi. Yuqori xat ozgina bo'lsa ham plyus berib yoki o'qib qilyapti. Mana ko'rdinglar bolalar, 6 plyus bo'lsa ham berdi. Зато plyus. 19-20larda beryapti. Yo'q, endi itardi, tikkala itardi hozircha. Bittayam plyus bermadi hali. Ну, ochaveramiz. Mana 47, 7 coin plyus. 68 ta coin qolyapti. Yana bitta ochamiz и undan keyin Bull Passga o'tamiz. Bull Pass menimcha oshgan deb o'ylayman. Voy, блядь. 10x bordi-yu, 10x qani 61. Ебать нахуй. Qani u? 61. A, buni 10 beribdi. 90 ta ko'ryapsizlarmi buni? 40 taga ochsa 90 ta. Yuqori hafta ochishinglar maslahat beraman buni. Yuqori haf yaxshi beradi ular. 56, блядь. Yo'q, вообще u plyus qilyapti, блядь, ебать нахуй. Чё-то ko'taraveramizmi mana shu turli keysdan? Ko'tardi, ko'tardi. Bull Passga kiramiz, короче. Bull Pass 7 bo'lgan aniq-da. 7 bo'lib 600 ham o'tib ketdi, voy xari. Qani? Qaranglar bolalar, mana shunaqangi 3 ta tanlash imkoniyati berilganda sizlarda ham Bull Passinglar agar oshgan bo'lsa, обязательно o'rtani ochishinglarni maslahat beraman bolalar. Ko'rasizlar bolalar, tekinga 30 ta coin tushyapti. Chekkadagilar ochsanglar baribir мусор tushadi, bilasizlar. Farqi yo'q, ochib ham ko'ringlar. Men просто maslahat berdim sizlarga. Menga 600 ham tushgan bir marta shu bundaqadan. Давай, Himmel. Yuqori hatto ochaveramiz, похуй, cho'chish yo'q, короче. Bosish kerak, bosish kerak. Qayerda yo'q, figa narsa beradi. 66 berib qo'yyapti bu harib. Qaranglar bolalar, agar maksimal balansimizni ko'tarish imkoniyati bor, lekin bittada yeyman qaranglar. Men sezyapman, man qaranglar, mana yedim mana. Yo'q, yemadim. Нормальный plyusga chiqaman-da. Lekin shuni sezyapman, aytdimmi, блядь. Shetda qo'taq bormi, shu yercha, блядь, chekkada bo'lmaysan, kallangga sizga. Dabba, Bull Pass 9 qilganimda 9 da necha bo'lardi? Bitta ko'raylikchi. 9 da 97 bilan 126. Voy блядь. Oldin 500 yoki 600 bo'lardi. Nima farqi bor? Ikkalasi ham bir xil 50-50 qilib buni. 1 bilan 10% qilganda ko'ray, basharangni. Короче, bolalar, kimga promokodlar kerak bo'lsa, albatta Telegram kanalimga o'tib olinglar bolalar. Hozircha videomiz tugadi bolalar. Sizlar bilan Rayder Bulldrop bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar bolalar.